Tog'a, nima gap? От души mi? Обнял, поднял, tozami hammasi? E, tog'a, kecha kungi ani reklamani pulini tashlab yuboring kartamga. Ha, jiyan alasan. Nima o'zingcha tozam pozam olasan? Kecha shamoldan keyin yo'q changga botyapti chestokcha. Ha, bo'pti, reklama pulini tashlab beraman. Katta raqamingni tasha. Qalay fon tanlash? Mobila, mobila, xullas shu. E, gap yo'q tog'a, shu odatingizni yaxshi ko'raman-da. Yozing: 8600 4904 0233 0815. O'sha haligini yarmini tashlab yuboraverasiz. Ya sakarista asabga o'ynama, nima raqamlarni og'zak ketyapsan? Yozvor deyapman, yozvor. Chesnok kalla. Muncha asabiylashasiz tog'a, mana yozib yubordim, mana. Mayara, sen mani asabimga o'ynayapsan, bunaqa befarosatliging bor-a? Mana oziq tishlarimni qishitib yuboryapti, jiyan. Reklamani pulda umidingiz, tushundingmi? Bundan keyin senga umuman pul ham yo'q, reklama ham yo'q. Dalba.